assalomu alaykum kanalimizning aziz muxlislari qizilmiya o'simligi qayerlarda uchraydi qizilmiya o'simligining xalq tabobatida ahamiyati katta bu o'simlik markaziy osiyo xususan o'zbekistonda kavkazda janubiy yevropada avstraliyada amerikada uchraydi diyorimizda uch turi uchraydi oddiy chuchukmiya turi juda ko'p tarqalgan uraldagi chuchukmiya turi surxondaryoda o'sadi u ariq daryo bo'ylarida to'qayzorlarda tog' qiyalarida ekinzorlarda begona o't sifatida o'sadi kanalimizga obuna bo'ling like bosing va komentariya qoldiring